Hammaga salom. Так, bizda yangi unpacking ko'rib turganingizdek, bu joystick PC segmentiga mo'ljallangan joystick va Logitech kompaniyasidan F710 wireless gamepad. Wireless degani, значит, bu беспроводной. Mana bu bizani kichkinagina Bluetooth adapterimizni va joystickni o'zi. Ichkariga qaraganda joystick juda ham zo'r. Nimaga bu joystickni olishga va bu joystickni use qilishga qaror qildik? Chunki bolaligimda Mortal Kombat o'yinini juda ham yaxshi ko'rib o'ynardim, ayniqsa Mortal Kombat Ultimate. Mortal Kombat 9-versiyasi chiqqanda o'sha Sega'dagi versiyaga yaqinroq bo'lgan ekan va yaqinda Mortal Kombat 11 chiqdi. Uning ustiga Mortal Kombat Ultimate. Так, kerak emas bu narsa. Mortal Kombat Ultimate. Shu yoshligimizda ultimatum derdik biz. Nimaga ultimatum? Chunki bu hop, na ощупь. Так, yomon emas. Faqat men buni bizga xalaq beryapti. Bu stiker albatta bu yerda batareyka qo'yadigan joyimizni ochadigan stiker bo'lsa kerak. Ha, o, сразу batareyka bilan kelyapti. O'zi Logitech yaxshi kompaniya, Logitech mahsulotlari именно periferiyalari juda ham zo'r. Men oldin gamerskiy periferiyasidan tashqari mushkalarni ham ishlatardim, maza qilib ishlatardim va bilmadim, menga sal ma'lumot kaltalik qotdi-yu, lekin aka qo'l o'rganib qolsa kerak. Ko'ramiz, короче, Mortal'da qani bormi, Mortal'da zo'rlari bormi onlayn? Tashlashamiz. Mortal Kombat 11 Ultimate versiyasini endi albatta biz Steam'dan skachat qilib o'ynab ko'ramiz. Кстати, ma'lumotlari ozgina такой матовый ekan, qo'ldan sirpanib ketmasligini obezpechit qilib beradi ma'lumchi. Так, analogimiz juda ham zo'r. Mode bu rejim. Back bu orqaga bo'lsa kerak, menyudan orqaga chiqish. Bu start, bu esa vibratsiya. Bu vibra o ana. Vibratsiyani сразу bilsak bo'lar ekan. Vibratsiyani o'chirib yoqadigan yoki taktilni vibratsiyani ma'nimcha nastroyka qiladigan rejim bo'lsa kerak. Xo'p, mana bu joylarimiz bizda o'sha eski klassik krestik va hozir. Xo'p, pastki knopkalarimiz PlayStation'nikidan biroz boshqacharoq ekan, lekin ammo udobno. Вроде удобно, вроде играбельно. Ko'ramiz. Futbol, gonka, fighting o'yinlariga ma'nimcha joystickda o'ynagan yaxshi. Shaxsan men misol uchun gonka bilan fightingni klaviatura mushkada o'yna olmayman. Ну, gonkani o'ynasa bo'ladi, но fightingni umuman o'yna olmayman. Shuning uchun albatta fighting uchun joystick xarid qilishingizni va aynan mana shu joystickni PC segmentda maslahat beraman. Так, bu по-моему ko'ramiz qani. Так, да. Nima bu? А, все, bo'ldi. Bu udlinitель. Ya'ni bizani adapterimizni udlinitель. Adapteringiz uzoqroqda bo'lib qolsa, misol uchun kompis sal uzoqroqda, televizoringiz boshqa joyda. Mana bu adapterni ham olamiz. Да. Ani kichkinagina adapter. Xullas, sizga sistemli blokingiz uzoqda bo'lsa-yu, televizoringiz boshqa joyda bo'lsa, shu televizoringizga biroz bo'lsa ham yaqinroq. Yoki umuman sistemli blokingizni orqa tarafiga buni ulab turib, stol ustiga buni qo'yib qo'yishga mo'ljallangan tipo USB udlinitel xullas. Hop, yana nima bor? Komplektda bo'ldi, boshqa hech narsa yo'q. Komplektda boshqa hech narsa yo'q. O'rtoqlar, biz joystickimizni eksploatatsiya qilib ko'ramiz. Aynan bu девайсы сатып алышымдан мақсадым мен Mortal Kombat 11 Ultimate версиясын ойнамақшы едім, амма Mortal Kombat 11 Ultimate версиясы 107 гигабайт весит қылар екен. Шуның үшін мен пока заказчикке қойып қойдым. Бір ертерек кеше заказчикке болса керек менімше. Бу, яғни мен машинақа джойстик геймпадлы көпро жоғарыда айтқанымдай файтинг, гонка и футбол жанрдегі ойынлығы mos va juda qulay hisoblanadi. Ammo bizning kompyuterimizda mana mana shu 3ta janrdan bir donasi ham yo'q ekan. Shuning uchun bizga Mortal Kombat da emas, fighting da emas, futbol da emas, umuman boshqa o'yinda fightingga yaqinroq bo'lgan
Eski, конечно, 2015 yildagi Batman'ni fighting rejimida sinab ko'ramiz. Ushbu boyagi Bluetooth adapterimizni shunchaki xohlasangiz, case oldi tarafiga, желательно oldiga, chunki kontakt yaxshi bo'lishi kerak. Xohlasangiz, USB udalitel orqali ushbu boy ko'rsatganimdek yoki bo'lmasa, agarda sizni USB hubingiz bo'lsa, aynan stol ustida turgan o'shanga ulashishingiz mumkin. Va bu device plug-and-play texnologiyasi asosida ishlaganligi uchun hech qanaqa driver, hech qanaqa programmna obezpechenie umuman kerak emas, bu уже ishlayapti. E'tibor bergan bo'lsangiz, joystickga tepa o'sha bosh qismida переключатель бор D va X. Bu mana tushunishim bo'yicha inversiya, ya'ni o'sha samolyotli o'yinlarda pastni bossangiz tepaga, tepani bossangiz pastga bo'lib adashtiradi, то есть inversiya. Teskarisi, haligi mushkangizni ham pastga yo tepaga qilganingizda teskari ishlash uchun xizmat ko'rsatadigan rejim bo'lsa kerak. Menimcha tag'im bilmadim. Men shunaqa pritpolaga chiqqanman. Joystick sifatiga umuman to'xtaladigan bo'lsak, aynan Xbox yoki Nintendo, umuman PlayStation joysticklardan tashqari PC-ga mo'ljallangan alohida periferiyali joystickler ichida mana mashhur joystick eng sifatli hisoblanadi. Narxi to'xtaladigan bo'lsa, narxi O'zbekistonda $50 $55 atrofida sotilyapti. Va siz eng maqbul narxi faqatgina APGUS'dan topishingiz mumkin, chunki yodingizda bo'lsa, APGUS именно game borasida O'zbekistonda eng номер 1 kompaniya hisoblanadi. Reklama bilan rekomendatsiyani farqi, hakim bilan hokimi farqi nimada bo'lsa shunda. Yo, действительно yaxshi joystick. Действительно, haqiqatan ham yaxshi joystick. Men bekordan-bekorga aynan shuni olmadim. Agar nasib qilsa, yana bitta olaman va o'g'lim bilan Mortal Kombat o'yinini maza qilib, miriqib o'ynaymiz. Bundan tashqari, agarda kimdaki Mortal Kombat o'yinini ishqozi bo'lsa, men sizlarga vizit tashiman, chunki men aniq bilaman, men Mortal Kombat o'yinini yaxshi o'ynayman. O'zbekiston doirasida demoqchiman. О, мана ko'ryapsizlar, сразу контакт есть. Так, есть. Ва, БЗД, джойстиком, БЗД, толоконли, шлот. Воин, кстати, углом ойниды. Испытания, так, так. Ради приличия. Нам уже дополнили. PlayStation joystick'dan hiç ham qorishadigan joyi yo'q. Bitta единственный aytganim shu boy, mana mana bu ushlagan joylar menga sal kaltali bo'ldi. Endi bu наверное PlayStation joystick'ni o'rganib qolganimdan bo'lsa kerak va вполне качественно, вполне играбельный устройство. Tavsiya qilaman. Immortal вызов esingizdan chiqmasin. Sizlar bilan javlanasiz live hamda APG loyihasi bo'ldi. Davom.